Obunachilar, tekin almas olsa bo'ladi. Tekin almas olsa bo'ladi. O'zi YouTube'ga tekin almas desanglar fake narsalar chiqib keladi, lekin bu narsa fake emas. Need money for items. U hozir aytib o'tirgan ilovamizni hozir qisqacha ma'lumot aytaman. Keyin esa ko'rsib qayerdan yuklash hammasini aytaman. Triple kill. Ha, hozir u ilovaga tangacha yig'asizlar, u tangachani yig'asizlar va keyin Free Fire IDlaringizni yozasizlar. Mana shunday head bermoqchi bo'lsanglar Free Fire'da unga alohida video qilaman. Quadra kill. Hozircha bu videomizni qilamiz. Bu videoda 100 ta like yig'ilsa, boshqa o'xshaydigan ilovalarni ko'rsataman va 100 ta like bo'lgandan keyin yana men shunday headshot sirlar nastroykalar tekinga o'shanaqa nastroykalarni ham aytaman. Hozir bu ilovaga 231 almas olsa bo'ladi. Ko'p donater youtuberlar shu ilovadan foydalanadi. Dominating. Hozir sizlarga qisqacha obzor qilyapman. Keyin uni yuklash hammasini aytaman. U ilova tangachalar, любой narsaga almas, в общем tugamaydi. Igralar o'ynab tangachani Unstoppable. yig'asizlar. Rampage. 100%lik u ilova o'xshaydi. Fake emas bu. O'zim 280 almas soldim. Unisi boshqa videoyimga uni tushuntirib o'tganman. Men like so'radim, mayli. Head there. Bir yangi boshlagan Free Fire'chi akalarimiz, almas olsin deymiz. Killing Sizga ham spree. foyda, bizga ham foyda. Like bo'lsang, obuna bo'ling. Biz 100 ga bo'lishimiz kerak, niyatimiz 100 ga bo'lish. Hozir u ilova 100 so'ziga o'xshaydi, boshqa o'xshaydigan ilovalar ham bor. 4-5 ta. Ularni bonusi videodagi emas, 100 ta like bo'lgandan keyin ikkinchi ilovamizni ham aytamiz. Bugun hozir bu ilovada qilamiz. Hozir biz endi obunachilar, mana YouTube kanalimizga ham kirib oldik. YouTube kanaliga kirganlaringizdan keyin, mana bu yerni bosasiz. Mana shu yerni bosasiz va mana shunday bo'lgandan keyin, mana bu birinchisini bosasiz. Mana shunday bo'lgandan keyin mana buni va buni bosasiz. Bizni Play Marketga olib ketadi. Men yuklab bo'lganman. Men sizlar yuklash tugmachasini bosasiz. Yuklab bo'lganlaringizdan keyin mana buni bosasiz. Kirganlaringizdan keyin shu platformaga men ochganman. Shuning uchun sizlarga boshqa joyga olib o'tadi. Sizlar Google'ni bosasizlar va Google akkauntlaringizni kiritasizlar va sizlarga shunday joy olib kelib beradi. Sizlar mana bu tugmachani bossanglar, 1000 rubl beradi. Har bir kunga 1000 1000 beradi. Sizlar bu yerni bossalaringiz, shunday joy ochiladi. Buni, bu, mana shu uchovini bossanglar, игра ga olib игра lar kiriladi. Yulduzchasi ko'p, lekin sizlar mana buni bosasizlar, ular kam tangacha beradi. Mana usti bosib kirganlaringizdan keyin mana shunday joyga olib o'tadi. Mana shunday joyga olib o'tadi. Sizlar hozir mana bunaqa, ana bunaqa игра lar o'ynaysizlar. Pastiga tangacha, ana bular tangachalar, ana bu tangachalar shu levelini aytgan ishlarini qilsangiz, shuncha tangachalar beradi. Bizlarga hozir kerak emas. Bizlar mana buni bossangiz esa, mana bu yerga olib keladi. Mana xohlagan игра laringga, o'yinlaringga donat qilsa bo'ladi. PUBG ham bor. Mana Free Fire. Mana Free Fire'ga necha алмаз berishi, bu esa necha tanga. Bu tanga mana buncha. 175 million bo'lsa, solib bilamiz, hali bizga yig'ilmagan. Mana bu esa bu ham mana bunaqa joyga olib keladi. Bu esa bu yerga ana bunaqa sizlar bunga qatnashasizlar. Mana oxirgi o'rin olishingiz kerak. O'rin olganlaringdan keyin ana bu 5 million qizil tangachadan beradi. Bu qizil tangacha nimaga kerak deyishlaring mumkin. Bu qizil tangacha mana bunga kerak bo'ladi. Bu o'zi nima desanglar kerak. Buni ichiga kirasizlar, mana. Mana tangachasi, mana esa tuxumi. Bu tangacha shunga kerak, bu qushni sotib olasizlar. Keyin bu esa ana bu tuxumni tug'adi. Qushlar o'zi tuxum tug'adi. Shunga esa bittasi 100 chips, ana bu tangacha beradi. Bu shuning uchun kerak. Buni qanday, ana buni bossangiz, ana bularga olib o'tadi. Bu esa mana bunaqa uchun ana bu kerak. Bunga ham mana bu kerak. Bosmoqchi bo'lsalaring bosaverasizlar, lekin unisi foydaliroq bo'ladi. Bundan ko'ra bunisichi, bunisi. Mana bunaqa xuddi u yoq unisi игра lar deganimda-ku, mana o'shalar. Lekin bularni ishlatmaslikni maslahat beraman, chunki uncha moneta bermaydi, kam moneta beradi, bu esa yetmaydi. Bu yoqni aytdim, endi ikkinchisi. Mana buni bossanglar, mana bunday olib chiqadi. Bitta odam qo'shsanglar 3000 tangacha beradi. Hali bunisi agar mana bu uchinchisini bossanglar, yana bu yoqqa olib o'tadi. Bu yoq to'rtinchisini bossanglar esa mana bu yerga qaysi o'yinlarga donat solganligingiz, qaysi o'yinlarga solganligingizni aytib o'tadi. Men faqat shularga solganman. Bu 100%lik o'xshaydi. Iltimos, buni sinab ko'ring, 100%lik o'xshaydi. 280 almas olganman. Bu videomizga 100 ta obunachi, 100 ta like yig'sangiz yaxshi bo'lardi. Hozir biz 200 tamiz. 400 ta obunachi yig'ishimiz kerak. Obuna bo'ling, iltimos. Mayli, bu ilovani sinab ko'ring.